erim boshqasini topib oldi bildim bitta ayol bilan yashab kelayotgan ekan ota onam bilib qolmasligi uchun oila qurishga majbur bo'lgan ikkinchi e ayollari bo'lib ketgan ekanmanda hattoki o'zini farzandlaridan ham voz kechib ketganlar tirik jon o'yinchoqmi bunaqa muammo bo'ladi deb o'ylamaganman <laughs> keyingi hayotingizni qanday ko'ryapsiz u ayoli bilan ham siz bilan ham yashashiga hmm. <laughs> rozi bo'lasizmi qo'sh xotinlik mumkin emas unaqa narsani o'zi yo'qku bu baxtsiz ko'rmayapsiza agar u bilan yashasang chiqib ket degan meni o'rnimga o'zingizni qo'yib ko'ring iltimos assalomu alaykum oramizdagi odamlar ijtimoiy siyosiy tok shousi yana efirda erim boshqasini topib oldi bugun shu haqida gaplashamiz dasturimizni boshladik oila jamiyatning bir bo'lagi bugungi kunda har qachongidanda ko'proq oilaga e'tibor kuchaygan ammo oila ichidagi nizolar qandaydir kelishmovchiliklarni o'sha oilada yashayotgan er xotindan boshqa bir inson qalban tushunishi biroz qiyin jar yoqasiga kelib qolgan oilalarni mahalla mahallako'y yoki jamiyat har qancha urinmasin ularni tiklash imkoniyati bo'lmayapti sababi esa har kimniki har xil bizga qo'ng'iroq qilgan va murojaat qilgan yurtdoshimiz bir ayol jar yoqasiga kelib qolgan oilasini qutqarmoqchi va bizdan yordam so'ragan murojaatchimizni studiyamizga taklif etamiz xorazm viloyatidan ishanova dilbarxon marhamat judayam yosh ekansiz sizni ko'rgan inson turmushga chiqqan yoki farzandi bor ham deb o'ylamaydi juda yam ko'rinishingiz ham chiroyli keling voqeani bir boshidan aytib bering biz xo'jayinimlar bilan ikki ming o'n sakkizinchi yili sovchi orqali turmush qurganmiz yaxshi yashab kelayotgandik lekin o'sha yetti oy avval bildim ikki ming o'n yettinchi yili shariy nikoh asosida bitta ayol bilan yashab kelayotgan ekan demak sizdan avval u ayol bilan yashab kelayotgana shariy nikohida ayoli bor ekan bitta farzandi ham bor ekan undan <laughs> sizni nechta farzandingiz bor menda ikkita farzandimiz bor qiz o'g'il kattasi o'g'il kichkinasi qiz mm -hmm. kichkinam to'qqiz oylik kattasi ikki yosh o'g'lim xo'jaynimlarni aytishi bo'yicha u ayolga uylanmoqchiemas bo'lgan lekin issiq sovuq qilib unga tegib olgan ekanlar endi hozir shu ayolni deb hammamizdan qaynona qaynotamdan ota onamdan hattoki o'zini farzandlaridan ham voz kechib ketganlar demak yetti oydan beri yashamayapsizz lekin yetti oygacha mana to'rt yildan orti turmush o'rtog'ingiz bilan yashab kelgansiz nahotki o'sha paytda bilmagansiz xabaringiz bo'lmagan u keyingi bir yillikda chiqib kelgan ikki uch kunlab yo'qolib qolish uyga kelmay qolish shunaqalar paydo bo'lgan keyin endi sezadiku baribir ayol kishi o'shanda so'rasam ha shunaqa keyin bilsam man birinchi ayol emas ikkinchi ayollari bo'lib ketgan ekanmanda chunki esi qonuy x ha man qonuniy ayollariman ho'p kattalar aralashuvi bo'ldimi masalan qaynona qaynotangiz bor ekan ota onangiz Ichki kim yo'q voz kechib ketganlar hammamizdan qaynona qaynotam hozir siz qayerda yashayapsiz ota onamnikida xorazmda haqiqatni haligi asosiy qismini sizdan bilib oldik turmush o'rtog'ingizgi murojaat qilamiz biz ularni studiyaga taklif qilamiz sadriddin isomiddinov marhamat qashqadaryo viloyatidan boshida turmush o'rtog'igizni şey, yani, shu yashab kelgan 4 to'rtyillik turmush o'rtog'ingizni nimasidir yoqmay qoldi yoki nimadir xarakterda o'zgarish bo'ldimi nima sababdan şey, o'sha birinchi yani, ayolingiz oldin yashagan ekan shunga qaytib ketdingiz ya'ni birinchi ayolingiz bilan nimaga qonunan o'sha ayolingizga uylanib qonunan ota onangizni oldiga olib kelmagansiz xohlamaganman nima uchun yoki ota onangiz qarshilik qilganmi yoki faqat o'zingizni xohishingiz bilanmi? hech kimni xabari bo'lmagan bu narsadan ota onam bilib qolmasligi uchun shu oila qurishga majbur bo'lganman hozir shunday gapiryapsizki oilani boru o'yinchoq qilib gapirgandek bo'lyapsiz oila qanaqa qilib siz ota onangiz bexabarde siz boshqa ayol bilan boshqa qiz bilan turmush qurib yashirincha yashab kelgansizd bundan ota onangiz xabardor emas mahalla mahallako'y xabardor emas endi men uzr so'rayman bunaqa qilib yashash uchun siz shunaqa sharoitda katta bo'lgan bo'lishingiz kerakda bu narsa nima deydi ot onangiz bo'lishi siz kim bilan bo'lsa ham yashab ketish uchun oila muhitiz shunaqa bo'lishi kerak qiz bola hamda man haa axir bu farzandidan ota ona xabardor bo'lmasada farzand begona ayol bilan balkim nikohingiz bormi yo'qmi bilmadim yaxshi tartibli oilada qiz bolani chiroyli qilib go'shangalarga kelin qilib hammani oldida eli yurti oldida hurmatida uzatiladida qanaqa qilib qiz bolani mundoq qilib yana bekitiqchi man tushunmadim keyin manga qarang rejam bo'lmaganda ota onam bilib qolmasligi uchun uylanganmande nima bu bu tirik jon o'yinchoqmi masalan <muchana> siz uylanmasangiz bu qizni boshqa birov olib baxtli qilardi bu qizga nimaga siz shans bermagansizda просто o'zingizni rejalaringiz uchun shunaqa bo'lib qoldi deb bitta butun boshli bitta qizni yanchib o'tib ketyapsiz traktordek yo'q men bunaqa muammo bo'ladi deb o'ylamaganman ikkalasi bilan ham yashayveraman deb o'ylaganman to'ydan keyin bu ayolimga tushuntirib vaziyatni boricha ko'rsatib tushuntirganmisiz nechi yil to'rt yildan keyin mana bildim deyaptilar botin olmaganman to'g'risi endi bu muammoni yechimi uchun nima qilishimiz kerak mayli birinchisini ham o'ziz yaxshi ko'rib olgan ekansiz ikkinchi turmush o'rtog'ingiz ham yaxshi ko'rib olgansiz endi masala nimadaki hozir bu ikkita oilani ham endi ushlash kerak hozir biza sizga agar noto'g'ri bo'ladi agar biz birinchidan voz keching deydigan bo'lsak biza adolatsizlik qilgan bo'lamiz to'gi bu ayol rozi bo'ladimi? oldin bulardan so'rash kerak bular uchun biz javob berishga haqqimiz yo'q masalan hech qaysi ayol erini ikkinchi xotini bo'lishiga rozi bo'lmaydi to'g'rimi hurmatli ekspert endi bitta narsani respublikamiz bizda hamma ko'radi shuncha bizda konstitutsiyamizda oq qora qilib yozib qo'yibdi Qo'sh xotinlik mumkinmi? yo'q mumkinemasligi mumkin emas javobgarlik haqida berilgan ba'zi bir ma'lumotlarni aytmoqchiman ota onangiz qarshi bo'lgan ekanlar demak birinchi ayolingizga ikkinchi masala masalan hozir eng asosiysi biz sizlarni yig'ishimizdan va murojaatingizdan asosiy maqsad mana shu qonuniy oilani saqlab qolish to'g'risida chunki ikkita farzandingiz bor bunaqangi holatni biz juda ko'p bu ko'rsatuvda boshqa ko'rsatuvlarda muhokama qilganmizda shar'iy nikohdagi uh, turmush o'rtog'i bo'lgan eri ketgan farzandi bor keyin u ayol farzandi bilan muammoga duch kelib qolgan uni muammosini hal qilish yo'nalishida endi narigi yana turmush o'rtog'i nimaga buni tashlab ketadi hozir biza bunaqangi masalani qo'yishimiz kerak emas biz hozir qo'yishimiz kerak bo'lgan narsa birinchi oilasini ham va hozirgi oilasini ham mustahkam ushlash yoki bo'lmasa oilani saqlab qolish ta'minot qanaqa bo'ai de oa o'zimiza murjaat qilaylik ti bor masalanh o'zini hurmati bor ilba dilbar sizrin mana gaplar qonuniy asosiy ayollar rozi emas nima qilish mumkin mana shuna vaziyatda maylimi endi bundan buyog'i o'zingizni maqsadingiz nima vaziyat shunaqa ikkalasini ham farzandlaringizni boqishingiz shart qonuniy jihatdan men aytganman o'zim sen bilan ham yashayman deganman agar xohlasang farzandlarni o'ylaganman otasiz qolmasin otam anaqa bo'ldi deb vaqti kelganda o'ylamasin uchun taklifni berib ko'rganman ammo rozi bo'lmadi o'zi aslida sizni oilaga bo'lgan muhabbatingiz o'zi yo'q ekan o'zi erkakisda <gülüşmeler> bir направление bir narsa bo'lishi kerakda man oila quraman farzand ko'raman farzandimni o'qitaman ishlataman aslida unaqa narsani o'zi yo'qku yo' q yo'q oila quribsizlaqurbsiz erkak bo'lib bo'lmasam aytish kerak edi palonchi man sanga uylanaman lekin bitta narsani bilib qo'ygin mani ayolim bor agar rozi bo'lsang tekin dyish kerakda t to'g'ri to'iani yog'on bilan boshlamasligi kerak edi oila muammoni ota onamni o'ylaganman hozir endi bolangiz bor ekan qarang ota onamni o'ylaganman deyapsiz toa mana shu savoldan kelib chiqib mana shu javobingizdan kelib chiqib sizga savol bermoqchiman hozirgi kunda ota onangiz ham sizdan voz kechgan u ayolingizni tanlaganingiz uchun to'g'rimi shunaqa bo'lgan endi bo'lar ish bo'lpti mana shu holat bor endi bor narsada hayotda bo'layotgan narsalarda bundan buyog'iga hayotingizni davom ettirib shu mana shu ikkita farzandingiz bor ekan undan ham farzand bor deyapsiz to'g'rimi bitta shularni ta'minoti bor yashash sharoiti bor tarbiyasi bor shularga bir olib keta olasizmi buyog'iga olib keta olaman bu bu odam boshidan kelgandan beri olib keta olaman deyapti lekin nimaga sizlar qiz bolani yana chetga surib qo'yapsizlar chetga surayotganimiz yo'q bu o'rtoqlar bitta gap ek biy bu qizimizni huquqlari juda katta alimentga berishlari bor bular uy bilan ta'minlash misol uchun masalaslari bor to'g'rimi endi agar bu odam bulardan voz kechib ketgan chog'ida ham bu qizimizni o'sha ota uyi bularni ota uyiga haqqi bo'ladi bolasi bilan yashashga ta'minotini siz albatta aliment masalasida hal qilib berishingiz kerak bo'ladi aka bitta jua raka savollariga ruxsat bersanglar murakkab vaziyat hozir hozir misol uchun ta'minot masalasi bu masalasini hal qiladigan bo'lsak bu inson kim bilan yashaydi bu birinchi savol ikkinchidan agarda kelishinglar hammanglar birga yashanglar deydigan bo'lsanglar bu bizar konstitutsiyaga qarshi bo'lib qolamiz qaysi qonunga to'g'ri keladi bu shuning uchun bu yerda mani o'ylashimcha bu yechimni topadigan masala emas ikkala holatda ham xato bo'ladi ko'p xotinlikni targ'ibot qilish mumkin emas konstitutsiyag zid lekin insoniylik nuqtai nazaridan bunga qaror qilib bu uchun biza hal qilishimiz ham xato u ayolni kim o'ylaydi deyattilarda mana hozir bizani anaqato'g'ri to'g'ri aytyaptilar to'g'ri insoniylik nuqtai nazaridan to'g'ri aytyaptiar endi bobur aka man ayol sifatida shu mana sizlar erkaksizlar man ayol sifatida ayollik pozitsiyasidan man gapirsamda shu yerda nima uchun u ayol kallasi qatti edi uni ota onasi qatti edi qiz bola boshi bilan bektiqcha turmushga chiqishga birinchi katta xatosi shu shuyerda sevadimi o'ladimi bobur aka hamma yoqda keladi sovchi bo'lib keladi qiz bola hurmatida turmushga chiqadi el yurtga osh berib bildirib demak katta xato u qizda ota ona voz kechishi do'stim manga qarang hech kim e'tibor bermayapti shu gapga rostdan ham bitta narsa ota ona voz kechgan odam harakat qilmasin kossasi to'g'ri bitta narsa eshitdim yaqinda ikkita odam ishlamay qo'versin debdi bittasi ota onasini duosini olgan odam ikkinchisi ota onasini qarg'ishini olgan odam siz hozir birinchi o'rinda borib ota onangizni oyog'i tagiga yiqiling tavbiyangizni qiling uzringizni so'rangda oilangizni tiklashga bu qizdan uzringizni so'rang u agar ota ona voz kechgan bo'lsa siz ustachilik qilasizmi zargarlik qilasizmi nima ish qilsangiz ham foydasi yo'q oila yolg'on bilan qurilgan man hozir mahmud akaga so'z bermoqchiman chunki bilaman ularga so'z bermagunimizcha gapirmaydilar mahmud mana biz kerakli gapni imkon darajasida sug'urib olyapmiz lekin bilamiz siz bundan ham kerakli gaplarni sug'urib olissiz majburan bu bolani yashata olamizmi bu ayolni ta endi qarang bu yerda bir narsa borki insoniyatda ya bizada ikkita hayot borda bor hayvoniy hayot bu jismoniy deyiladi bor ruhiy holat bu insoniy deyiladid inson ko'pincha o'zi ongsiz ravishda qalbi shunchalik kattaki u qalbiga hali aytadiyu meni yuragim xitoy qog'ozi qancha bo'lsa qabul qilaveraman deydi ya'ni bu yigitimizni yuragi xitoy qog'ozi ya'ni bemalol misol uchun ikkitasini ham yaxshi ko'rib beradi ertaga qo'yib bersa uchinchisini ham yaxshi ko'rish xususiyati bor o'zini manfaatida o'zini maqsadiga erishish jarayonida har qanday to'siqni olib tashlashga loyiq ya'ni bir tomondan hozir mana o'zlari aytyaptilar ota ona sizdan voz kechdimi yo siz ota onangizdan voz kechib uydan chiqib ketdingizmi ota onam mendan chiqib ket degan chiqib ket degan agar u bilan yashasang chiqib ket degan siz rozimisiz mana shu ayolingiz siz bilan ham boshqa erkak bilan ham yashashga yo'q albatta nega g'ururim yo'l qo'ymaydi endi buni g'ururi qanday yo'l qo'ysa shunga savol biz erkak kishiku erkak kishi bilan ayol kishini farqi nimada u ayol men erkak bo'ldi endi qarang siz aytyapsiz bularni ham o'zini g'ururi bor xuddi shu egilmaydigan siz berayotgan javob egilmaydigan sinmaydigan tikka turadigan g'urur bularda ham bor chunki har bir insonni oladigan bo'lsangiz g'ururi bor inson o'zini menini tushunib o'zini qadriga yetgan insonni har bir inson o'zini g'ururi bor lekin har bir insonni g'ururi bo'lganda u tikka tura oladi lekin g'ururi bo'lmagan inson u boshqa insonni quliga aylanadi bugungi kunda siz aytyapsiz bu erkak bilan man endi yashamayman bo'ldi deyapsiz to'g'rimi agar u ayolidan voz kechsalar erimni yaxshi ko'raman hozir bor <barangu> ya'ni u ayolidan voz kechsa siz yashaysiz u ayolidan voz kechmasa demak siz yashamaysiz keling endi keyingi hayotingizni ko'raylik ajrashdingiz onangiznikida yashayapsiz ikkita bolangiz bilan olsangiz aliment olasiz bir million bir yarim million olarsiz keyingi hayotingizni qanday ko'ryapsiz lekin m ajrashish <gazir> niyatim yo'q uyoqda onangiznikida kim bor yashaydigan opacham opachai opachangiz turmushga chiqib ketdi siz yoqda qoldingiz o'zingizni qanday ko'ryapsiz bolalarim uchun yashayman bolalaringiz uchun siz yashaysiz to'g'rimi agar bolalaringiz uchun siz yashamoqchi bo'lsangiz bollaringiz uchun yashasangiz bolalaringizni ertaga otasiz o'zingiz ham, otah, ham tayar Tayarman. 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 ota ham ona bo'lishga tayyormisiz tayyorman tayyormisiz tayyorman demak ota ona bo'lishga tayyor bo'ladigan bo'lsangiz bo'ladigan bo'lsangiz unda nesis qilyapsiz ertaga bolalarim otam qani degan paytda o'sha savolga qanday boshqa ayolni tanlab ketdi deb javob berishioi yana o'zizga qaytib keldim ota ona bo'lishga tayyormisiz deb turibmanda tayyorman deb turibsizda yana ketidan o'ziz otasi degan nima nima deb javob beraman degan savol yana o'ziiz qo'yib turibsiz turibsizjim turing u birinchi ayolni tanlab ketdi degan javobni berish man uchun qiyinda lekin umid qilamanki o'sha ertaga bolalarim katta bo'lgandan keyin mani to'g'ri tushunadilar man tajribamdan kelib chiqamanda misol bular aytganlaridek bugungi kunda misol uchun o'sha mumkin emas degan joyimizda misolda bu buyoqda nikoh shariy nikohdagi bu buyoqdai bu anaqalar juda ko'p bo'lyapti ota bir ona ikki degan joylari ko'p lekin bitta narsani tushuning hozir misol uchun sizga to'g'ri qilyapsan yoki bunga to'g'ri qilyapsan degan bu bizada noto'g'ri narsa siz bir narsani tushuningki siz hozir keyingi hayotingizni hali olmayapsiz hozir ikkita farzandingizni oyoqqa turg'izishingiz uchun hali shunaqa mehnat qilasizki uyingizga kelib tavbangizga o'ziz tayanib yuborasiz tavba qilasiz qaysi ma'noda qiyinchiliklarga duch kelganingizda bardosh berishingiz qiyin bo'ladi endi bir narsani tushuningki ertaga misol uchun uh, bugun sizga bilinmaydi ertaga qirq qirq besh yoshgacha borganingizda siz boshqacha fikrlaysiz mana bu yerdagilarni fikri hammasi to'g'ri kelmay qoladi sizga to'g'ri aytdingiz fiziologik nuqtai nazardan sog'lom yosh davrida odam har xil orzu havoslarga berilish ehtimoli katta lekin siz bilan men ham yaqinda yosh yigit edik to'g'rimi umrimiz endi poyoniga hali boru lekin umrimiz o'tyapti bu yigit ham o'n yil yigirma yildan keyin o'ttiz yildan keyin biologik e, yoshi katta bo'ladi bu bir ikkinchisi endi bizda ko'pincha shu qanaqadir taqiqlangan narsalarni orzu havas qilishadi kimlarnidir havos qilishadi psixologik psikolo nuqtai nazardan shuni orzu bilan yashashadi man bekorga so'raganim yo'q rejangiz bo'lganmi deb o'zlari tasdiqlalar reja bo'lgan endi man xulosa qilib shuni aytmoqchimanki bu joyda hozir tanlovni bular qo'yyaptilar yoki man bilan yashaysan ko'nib shunga yoki bo'lmasa man buni tanlayapman deb endi xulosani qarorni siz qabul qilishingiz kerak to'ppa to'g'ri aytyaptilar yoki bo'lmasam bularni shartlariga ko'nishingiz kerak yoki bo'lmasam qat'iy man bo'ldi bu bilan yashamayman degan qaror chiqarishingiz kerak ikkita yo'ling bor anaqa qizaloq singlimda bola men isen... bitta narsani tushunmayapman bitta bitta ikkala holating ham qiyinchilik hech kim hayotda asal bo'ladi shokolad bo'ladi deb va'da bermagan hammamiz shu hayotdan kesib bosib o'tamiz lekin ikkita yo'lingdan bittasini tanlaysan majburlik nuqtai nazaridan kimgadir taqlid qilish yo'li bilan ikkinchi turmush qurish shart emas men bunga yaxshi taklif beryapman e, to'xtab turing opa men ham gapirsam maylimi siz meni oilamni muhokama qilyapsiz shoshmay e, turing ayol kishiku baxtli bo'lishga haqqi yo'qmi kelin nima bo'lyapti hozir javob bersin bu baxtsiz ko'rmayapsizmi baxtsiz baxtsizlik yo'lini opa o'zi tanlab qo'ygan yo' maylimi savol bersam menga qara dilbar to'xtanglar to'xtanglar savolini bersin quloq solma bularga menga qara meni inga qara qara bundan oldin ho'p yetti oy oldin men senga biron marta ovozimni ko'tarib gapirganmanmi 4 yil ichida umuman gapirmaganman siz seni hurmatsiz qilganmanmi birovlarning oldida eshitib turinglar endi jim turing. nima sabab bo'lyapti men senga aytayapman kami ko'sting bo'lmaydi farzandlarimiz muammosi bo'lmaydi biron xil Savolingizga savol tariga nima sabab bo'lyapti avozizga savol tariqasida javob beraman Men o'rnimga o'zingizni qo'yib ko'ring iltimos sizdan Qo'ya olmaydi. a erkak kishi ayol seni o'rningga yolsmumkin sizni yig'lama bitta narsani hisobga olaylik bularni ham hozir nima bitta yechimga kelishga birgalashib yordam nima qilishinglar kerakda yordamlashishinglar kerak bitta narsani yaxshilab bilinglarda bosim o'tkazish ma'nosida emas endi kelishish ma'nosida ham siz taklif berishingiz kerak elishis mana qarang endi buni nima edi uni keskinlik bilan qo'ymasdan yumshoqlik bilan og'ir bosiqlik bilan sovuqqonlik bilan bu masalaga yondashish kerakda bu hammani hayotida misol uchun kelishmovchilik boshqa narsalar bo'ladi endi bu endi og'ir vaziyat lekin buni yechimini topish uchun hozir azır... buni e, yumshoqlik bilan hal qilish kerak yo'q sababi aniqirin aka menga qarang men yetti oyni mobaynida uch marta oldiga borganman shirinliklar gullar qilib borganman vaziyatni tushuntirganman lekin tushunishni xohlamagan yana boran qani eshitaylikhi endi o'zlarini yana borishga tayyorman deyapman kelin aytingar dilbar eshitaylik biz ko'rsatuvga akun yasashimiz kerak xulosa berishimiz kerak marhamat dilbar man xo'jayinlarni hali yaxshi ko'raman man bitta narsani iltimos qilaman mayli bir yilda u ayoldan voz kechib oldimga qaytadimi olti oyda voz kechib oldimga qaytadimi oldimga qaytib хотя ikki yilda qaytadimi qaytib kelsin men qabul qilib kutaman uni lekin man u ayol bilan birga yashamayman u ayol ham man bilan ham bu yerda yashashga man yo'l qo'ymayman seni hech kim u bilan yashasin degani yo'q bir yilda qaytadii demak kutasiz qachonkutaman albatta kutaman bir yilda qaytsa ham ikki yilda qaytsa ham men kutaman siz boshqa ayol bilan yashayapsiz parallel ravishda bular bilan ham yashashga nima deydi harakat qilyapsiz lekin bular norozi endi tasavvur qiling mobodo bular rozi bo'lmasa, ajrashsanlar bular boshqa bir insonga turmushga chiqsalar Barnopani gaplariga qaraganda o'sha boshqa bir insonni farzandlaringiz ota deydi shu narsa mana shu bir nima vaziyatni ko'z oldingizga keltiring va sizga bu qay darajada de ta'sir qiladi menga ta'sir qilib bo'ldi уже men o'sha narsani hozir tasavvurimda anaqa qildim meni farzandlarim boshqa birovni ota deyapti men xuddi shu narsa ro'yoga chiqmasligi uchun ham harakat qilyapman bu aytyaptiki men u ayol bilan yashamayman kim aytdi bunga sen u ayol bilan yashaysan deb u ayol boshqa joyda bu ayol boshqa joyda yashasa nikohlab olgansiz bu narsani yaratgan oldida bo'yningizga olgansiz qabul qildim deb endi bitta narsa qiyomatda so'ralasiz omonatdan hozir qarab o'tirdim necha marta yig'ladi shu ko'zdan yosh tinmadi har bitta yoshi uchun siz javob berasiz a shu narsani esingizdan chiqarmang o'zingizni pozitsiyagizda qaysarlik bilan turibsiz endi mana shu qiz hozir boryapti de, sizni gapingiz bo'yicha sizga o'zizni aksinizni qilyapti boshqa yerga tegyapti Ikki ter bilan yashayapti de, oyog'izga suv quyib ichyapti qalay bo'ladi yo'q men hozir bitta narsaga tushunmayman. siz buni ham himoya qilyapsiz ham boshqa tur anaqa erga tegishini xohlayapsizmi hozir? Men sizga hozirman sizgamn bu qiz har bitta qiz har bitta ayol baxtli bo'lishga haqqi bor men baxtli qilaman deyapmanku bo'lmayapti siz bilan nima men o'zimni ikki bo'l qil olmayman ain to'xtanglar man Bu sifatida iltimos bu baxtsizligidan mana shu yerga kelib o'tiribdi baxtsiz siz bilan vaziyat shunaqaki bu yigit hozir vaziyatni boshqaryapti ya'ni ayoliga taklif qilyapti xohlasang man bilan ko'nib mani shartlarimga ko'nib yashaysan xohlamasang shunaqa yuraver deyapti va o'zini yonida jufti bor maza qilib ishni qilib yuribdi bu esa kuyib yonib yotibdi man hammasiga o'zi sabab rozi emasman deyapti <laughs> buni ham huquqi bor <laughs> lekin shunchalik darajada muhabbati kuchliki umrini oxirigacha yakka yashashga tayyor bu ham sizga sizga qulay vaziyat sizdan voz kechib boshqa turmush quraman deymayapti chunki <laughs> <Çünkü, gülüyor> bu yerda siz aytishingiz kerakki chunki buni irodasi yetmayapti siz aytishingiz kerak bo'ldi man sani tanladim yoki kechirasan man sandan voz kechdim deyishingiz shart chunki birinchidan bu ayol ikkinchidan uy joy mablag' hammasi ikkinchi darajada <laughs> bu yakka yashab umrini oxirigacha umrini xazon qilganda siz umringizni oxirigacha mani shartim deb o'tirishingiz to'ppa to'g'ri aytyapsiz ollohn oldida javob berasiz islomda ayollarga uylanish ruxsat berilgani bilan ularni roziligi bilan ularni chiroyli qilib boqib qo'yish bilan berilgan <laughs> insonda shunaqa narsa borki bugungi kunda man nimani normal deb bilsam shu mani hayotim deyiladi ya'ni nima nimanidir normal deb hal qilsa ya'ni bugungi kunda bitta narsani tushuninglar inson toki borib devorga tegmaguncha bugungi kunda bu o'ziga bugungi hayotini normal deb bildi bo'ldi vaziyatni shunday qoldiraylik endi oxirgi xulosa qiladiganimiz tanlovini o'zlariga qo'yib beraylik bu nima tanlov qiladi kelin nima tanlov qiladi o'zlariga qo'yib beraylik uchinchi tomoni bor agar uy bilan ta'minot qilib beraman deydigan bo'lsa ta'minot qilib bersa savob bunga ta'minot qilib bermasa javobi ham o'ziga yog'iga biza javob bera olmaymiz va undan ortig'ini biza haqqimiz yo'q tushuntirishga ham va sa san yomonsan yoki san yomon deyishga bizani haqqimiz yo'q qo'ygan qadami o'zini tanlovi oxirgi xulosamiz tanlov o'zlariga oramizdagi odamlar ijtimoiy siyosiy tok shousida bugun aytadiganlarimiz mana shulardan iborat edi xulosa qilish o'zingizdan sevimli telekanalda ko'rishguncha omon bo'ling